Toshkent Angrenda mana, xudo xohlasa, reyslarimiz ketyapti. Kim qiziqsa, telefon qila olasizlar. Qaysi tomonga reyslarimiz, uka? Reyslarimiz, xudo xohlasa, Novosibirsk shahriga ketmoqda, Moskva shahriga ketmoqda, Krasnodar shahriga ketmoqda. Novosibirga sananing jut kunlari, Moskva shahriga dushanba, chorshanba, juma kunlari, Krasnodarga seshanba hamda juma kunlari reyslar amalga oshiriladi. Bundan tashqari Krasnoyarsk, Irkutsk, Tyumen, Chelyabinsk shaharlariga joylarda band qilsanglar bo'laveradi, ishonchli nomga kiradi. Основной reyslar qaysi shaharlar? Основной bizda hozirda reysli reyslarimiz hisoblanadi. Moskva, Toshkent, Toshkent, Moskva. Sankt Peterburgga через Moskva jo'natib qo'yiladi. Ishonchli nomerlarimiz ekranda turibdi. Hozirda Ramazon aksiyasi ketmoqda. Bemalol Ramazon aksiyasidan foydalanib olsanglar bo'ladi. Mana yangi avtobuslarimiz. 2 fevralda hammani tabriklayman. Qorli kunlarda. 32 fevral deydimi, mana. Kim qiziqsa, telefon qila olasizlar. O'zimiz poyladan kutib olamiz yoki Angrenda. Avtobuslarimiz o'ta komfort. Monitor ishlaydi, hamma sharoiti bor. Kim qiziqsa, zaryadkalariga ega. Telefon qilib, bemalol kelib ketsanglar bo'ladi.